Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuv qonunchilikda yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Bu galgi mavzumiz O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi oliy harbiy ta'lim muassasalariga o'quvchilar nomzodlarini saralab olish va qabul qilish, kursantlarni o'qishdan chetlashtirish va qayta tiklash tartibi to'g'risidagi nizomini qabul qilish haqidagi qaror mazmun mohiyati xususida. Xo'sh, ushbu qaror bilan qanday yangiliklar kiritilyapti? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Chilonzor tuman adliya bo'limi yetakchi maslahatchisi Shahzod Abdullayevni taklif etganmiz. Shahzod aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Shahzod aka, sizga savolim quyidagicha. Mazkur qaror qabul qilinishidan ko'zlangan asosiy maqsad va ushbu qaror bilan tasdiqlangan nizomning vazifalari nimalardan iborat? 2021 yilning 27-dekabrida qabul qilingan mazkur qaror O'zbekiston Respublikasi oliy harbiy ta'lim muassasalariga o'sha vatanga sadoqatli bo'lgan, ma'naviy va axloqiy jihatdan barkamol va yetuk bo'lgan kadrlarni tanlab olish, intellektual salohiyati yuqori bo'lgan kadrlarni tanlab olish va ularni o'qishga qabul qilish. Shuningdek, hozirgi kunda oliy harbiy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan kursantlarni o'qishdan chetlashtirish tartibi va ularni o'qishga qayta tiklash tartibini yanada takomillashtirish maqsadida qabul qilingan. Mazkur qaror bilan tasdiqlangan nizomning vazifalari oliy harbiy ta'lim muassasalarining kursantlar kontingentini sifatli kadrlar bilan to'ldirish, ularni o'qishga qabul qilish jarayonida tuziladigan komissiyani va o'sha komissiyaning faoliyatini tartibini aniq belgilab berish, shuningdek, o'qishga qabul qilish jarayonida qanday tartibda olib boriladi, qanday hujjatlar talab etiladi, qayerga murojaat qilish kerak va hokazo, mana shunday tartiblarni aniq belgilab beradi. Oliy harbiy ta'lim muassasasiga o'qishga kirish istagini bildirgan nomzodlar qayerga murojaat qilishlari hamda qanday hujjatlarni taqdim etish kerak o'zi? Ushbu nizom O'zbekiston Respublikasi Amir Temur nomidagi Davlat xavfsizlik xizmati akademiyasiga hamda O'zbekiston Respublikasining jamoat xavfsizlik universitetiga nisbatan tatbiq etilmaydi. Chunki ularning alohida nizomi bor, o'zlarining kursantlarini qabul qilish bo'yicha. Bunda oliy harbiy ta'lim muassasasida o'qish niyatida bo'lgan nomzodlar O'zbekiston Respublikasining Mudofaa vazirligi va Favqulodda vaziyatlar vazirligi va ularning joylardagi hududiy bo'linmalari tomonidan amalga oshiriladi nomzodlarni qabul qilish va saralab olish. Bunda nomzodlar bevosita o'zlari yashab turgan joydagi mudofaa bo'limiga yoki agar bu nomzod harbiy xizmatchi bo'ladigan bo'lsa, o'zi xizmat qilayotgan harbiy qismdagi komandirining nomiga ariza bilan yoki bildirgi bilan murojaat qiladi. Bunda ular bevosita ariza, o'zlari qo'lda yozgan yoki kompyuter orqali yozilgan tarjimai holini hamda anketasi, o'zi bilan o'sha harbiy xizmatchilarga harbiy guvohnomasi yoki harbiy xizmatga bormagan shaxslar uchun chaqiriluvchining qayd varag'i topshirishlari kerak bo'ladi. Joylardagi mudofaa bo'limi o'zlari yagona elektron hukumat orqali o'sha nomzodlarni shaxsini tasdiqlovchi hujjatlari va tug'ilganlik haqida guvohnomalarini, shuningdek, ularni ma'lumotini qayd etadigan diplomlari yoki o'sha ma'lumot haqidagi hujjatlarni bevosita boshqa elektron hukumat orqali talab qilib oladi boshqa idoralardan. Bunda nomzodlarni o'qishga qabul qilishda ahamiyat berish kerakki, nomzodlar o'sha o'qishga qabul qilinish dan oldin hujjat topshirilayotgan vaqtda ularni ota-onalari yoki vasiylari o'sha bevosita oliy harbiy ta'lim muassasasining rahbariyati tomonidan agarda mana shu nomzod kontrakt davomida xizmat qilayotgan davrda sudning qaroriga muvofiq jarimaga tortilsa yoki sudning qaroriga muvofiq jinoyat sodir etadigan bo'lib hukm chiqarilsa yoki o'sha harbiy xizmat davomida xizmatdan bo'yin tovlasa, keyinchalik o'sha nomzodni o'qitish uchun davlat byudjetidan ajratilgan mablag'larni to'lab berish haqidagi yozma ogohlantirish beriladi. Oliy harbiy ta'lim muassasalari kursantlari safiga sifatli kadrlarni to'ldirish qanday bosqichlarda amalga oshirilishi belgilangan? Mazkur nizom bilan nomzodlarni oliy harbiy ta'lim muassasalariga saralab olish 3 bosqichda amalga oshirilishi belgilab berilgan. Ular nomzodlarni dastlabki harbiy professional yo'naltirish, nomzodlarni dastlabki saralab olish hamda test sinovlari bosqichlari. Endi bular qanday tartibda amalga oshiriladi? Nomzodlarni dastlabki harbiy professional yo'naltirish birinchi bosqich bo'lganligi uchun yil davomida amalga oshiriladi. Bunda o'sha oliy harbiy ta'lim muassasalari tomonidan, joylardagi mudofaa bo'limlari tomonidan yoki harbiy xizmat
ishchilar uchun harbiy xizmat qismlarida amalga oshiriladi. Bunda nomzodlarni harbiy professional yo'naltirishdan ko'zlangan asosiy maqsad ofitser kasbining mazmuni va mohiyati, unga qo'yiladigan talablar, qanday vazifalarni bajarishi, yoshlarda harbiy kasbni ongli ravishda tanlashga bo'lgan ko'nikmalarni shakllantirish maqsad qilib olingan. Bunda qanday bo'ladi? Harbiy professional yo'naltirish tumanlardagi joylardagi mudofaa bo'limlari tomonidan umumiy va o'rta maxsus ta'limlarda yoki oliy ta'lim muassasalarida yoshlarga bevosita chiqqan holda harbiy professional yo'naltirishning asosiy maqsadi joylarda o'sha ofitserlarga ofitser kasbining mazmuni va mohiyati, unga qo'yiladigan talablar, ularga ofitser bo'lish uchun qanday ko'nikmalarga, shaxsiy fazilatlarga ega bo'lish kerakligi yoshlarga singdiriladi. Shuningdek, oliy harbiy ta'lim muassasasiga kiruvchi nomzodlarni ma'naviy axloqiy fazilatlariga alohida e'tibor beriladi bu bosqichda. Ya'niki, o'sha har bir nomzod oliy harbiy ta'lim muassasasiga hujjat topshirmoqchi va ta'lim olmoqchi bo'lgan nomzodlarga alohida yondoshgan holda ularni qanday qobiliyatlari bor, oliy harbiy ta'lim muassasasiga o'qishda uni ofitser kasbini egallashda ularning o'sha qobiliyatlari yoki ko'nikmalari yetarli darajadami yo'qmi, o'sha jihatlarga e'tibor beriladi. Bu birinchi bosqichda. Ikkinchi bosqich oliy harbiy ta'lim muassasalariga nomzodlarni saralab olish bosqichi. Nomzodlarni saralab olish bosqichida ularni individual psixologik jihatlari, jismoniy sog'lomligi, bilim darajalari, ko'nikmalari sinovdan o'tkaziladi, shularga qarab tanlab olinadi. Bu qanday tartibda bo'ladi? Dastlabki saralab olish bosqichining asosiy vazifalari nomzodlarning dastlabki hujjatlari yig'iladi va ular o'rganib chiqiladi. Shuningdek, nomzodlar to'g'risidagi turli ma'lumotlar yig'iladi va ular tahlil qilinadi, ya'ni bu oila a'zolari haqidagi ma'lumotlar, oila a'zolarining harbiy xizmatga o'qishga kirish uchun munosabati va boshqa ma'lumotlar o'rganiladi. Qilinadi. Dastlabki saralab olish bosqichlari oddiy fuqarolar uchun ular yashab turgan hududdagi mudofaa bo'limlari tomonidan agar harbiy xizmatchi bo'ladigan bo'lsa, ular xizmat qilayotgan harbiy qismda amalga oshiriladi. Bunda dastlabki saralash bosqichlik davomida bir nechta tadbirlar o'tkaziladi. Bular hujjatlarni to'plash va o'rganish, yakka tartibdagi o'sha nomzodlar bilan yakka tartibda suhbatlashish, ularni individual psixologik jihatlarini o'rganish, ularni umumjismoniy tayyorgarliklarini o'rganish hamda oxirgi bosqichda tibbiy ko'rikdan o'tkazish tartibida amalga oshiriladi. Saralab olish jarayonining shaffofligini ta'minlash maqsadida ularni jismoniy tayyorgarligi va individual psixologik tekshiruvlardan o'tkazish jarayoni video tasvirga olinadi. Dastlabki saralab olish tadbirlari ikki bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda o'sha nomzodlarni hujjatlar yig'iladi va ular tahlil qilinadi. Nomzodlar bilan alohida individual tarzda suhbatlar olib boriladi hamda birlamchi tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Bunda e'tibor berish kerakki, nomzodlar birlamchi tibbiy ko'rikdan o'tkazish jarayonida agar ular Temurbeklar maktabi bitiruvchilari bo'lsa yoki harbiy xizmatchilar bo'ladigan bo'lsa, ularga tibbiy ko'rikdan o'tish shart bo'lmaydi, chunki ular bevosita o'sha harbiylashtirilgan maktablarda ta'lim olgan yoki harbiylar bo'ladilar. Ikkinchi bosqichda yoshlar va harbiy xizmatchilar bevosita mudofaa boshqarmalarida saralab olinadilar. Ular individual psixologik o'rganish jarayonidan o'tadilar, umumjismoniy tayyorgarlik jarayonidan o'tkaziladi hamda yakuniy tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, O'zbekiston Respublikasining Oliy harbiy aviatsiya bilim yurtiga kirishga hujjat topshirgan nomzodlar, ularga qo'shimcha talablar qo'yilishi mumkin, chunki ular bevosita aviatsiya sohasida bo'lganligi uchun ularni til bilish darajalari yoki boshqa sog'ligiga qo'shimcha talablar qo'yilishi mumkin. Nomzodlarni dastlabki saralab olish bosqichida nomzodlar suhbat bosqichidan o'tkazilgandan so'ng ular bevosita tibbiy ko'rik bosqichidan ham o'tkaziladi deb aytib o'tdik. Nomzodlarni birlamchi tibbiy ko'rikdan o'tkazish O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yilning 25-dekabrida qabul qilingan TQ 4076 sonli o'sha O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlaridagi harbiy xizmatchilarni urush va tinchlik davrida tibbiy ko'rikdan o'tkazish to'g'risidagi nizomi asosida yoki o'sha nizomda belgilab berilgan talablar doirasida o'tkaziladi. Bunda birlamchi tibbiy ko'rikdan o'tkazilganda so'ng ularga o'sha oliy harbiy ta'lim muassasasida o'qishga yaroqli yoki yaroqli emasligi to'g'risida xulosalar beriladi. Bu bosqichdan keyin individual psixologik o'rganish bosqichi ham o'tkaziladi. Bunda o'sha bevosita oliy harbiy ta'lim muassasalari tomonidan boshqa oliy ta'lim muassasalaridan psixolog yoki boshqa professor o'qituvchilarni jalb qilgan holda ularni o'sha nomzodlarni bevosita suhbat bosqichida tekshirib ko'riladi. Psixologik test sinovlari natijalariga ko'ra ular oliy harbiy ta'lim muassasasiga qabul qilinadi yoki qabul qilinishi rad etiladi. Shahzod aka, sizga navbatdagi savolim quyidagicha: oliy harbiy ta'lim muassasasiga kirishda nomzodlarga
Qanday imtiyozlar mavjud? O'zbekiston Respublikasining qonunchiligida oliy harbiy ta'lim muassasalariga qabul qilishda nomzodlar uchun bir qancha imtiyozlar belgilab berilgan. Jumladan, bilamizki, harbiy xizmatni o'tab, o'sha o'zini harbiy xizmat jarayonida, harbiy xizmat davomida o'zini axloqini, madaniy, ma'naviy axloqini, intellektual salohiyatini, jismoniy sog'lomligi va boshqa jihatlardan o'zini ko'rsata olgan harbiy xizmatchilarga o'sha harbiy xizmat qo'mondonligi tomonidan o'sha tavsiyanoma beriladi. Bu tavsiyanoma o'qishga qabul qilishda yoki oliy harbiy ta'lim muassasalariga kirishda o'zlari nomzodlar necha ball to'plasa, o'sha ball to'plagan ballning 50% miqdorida qo'shimcha ball berilishi imtiyozi berilgan. Ikkinchidan o'sha PK 326-sonli qaror bilan o'sha qurolli kuchlar tizimida o'sha xizmat qilib kelayotgan yoki xizmat vazifasini bajarayotgan vaqtda halok bo'lgan yoki xizmat vazifasini bajarish chog'ida nogiron bo'lib qolgan, kontuziya bo'lgan yoki boshqa xilda jarohat olgan ichki ishlar xodimlari yoki harbiylarining farzandlariga 5%lik miqdorda o'sha umumiy kvotadan tashqari 5% alohida kvota ajratiladi. Bunda Milliy gvardiya xodimlari uchun esa o'sha Milliy gvardiyaning haqiqatda xizmatda bo'lib turgan xodimlari yoki ofitserlari, serjantlarining farzandlari uchun esa 2%lik miqdorda oliy harbiy ta'lim muassasalarida kvotalar ajratiladi va ular o'sha kvotalarga o'qishga kirishlari mumkin. Shuningdek, ilg'or serjant nominatsiyasida respublika bosqichida g'olib deb topilgan serjantlar oliy harbiy ta'lim muassasasiga imtihonlarsiz qabul qilinishi mumkin. 5 yil davomida uzluksiz ravishda xizmat faoliyatini olib borayotgan serjantlar o'sha tegishli harbiy qismning tavsiyanomasiga asosan agar oliy ta'lim muassasasida o'qishni davom ettirish niyatida bo'lsalar yoki istaklari bo'lsa, harbiy qism tomonidan tavsiyanoma beriladi va bu tavsiyanoma to'plash mumkin bo'lgan eng yuqori ballning 20% miqdorida qo'shimcha ball beradi bu serjantlar uchun. Shuningdek, Temurbeklar maktabi bitiruvchilari bevosita oliy harbiy ta'lim muassasasiga hujjat topshiradigan bo'lsa, ular o'zlari to'plagan ballning 30% miqdorida qo'shimcha imtiyozli ballni qo'lga kiritadilar. Hamda agar Temurbeklar maktabini imtiyozli diplom asosida imtiyozli bitiradigan bo'lsa, imtiyozli hujjat bilan ular imtihonlarsiz va o'sha umumiy qabul kvotasidan tashqari kvotada imtihonlarsiz o'qishga qabul qilinadilar. Imtiyozlardan yana biri respublika hududida olimpiadalarda 1-, 2-, 3-chi o'rinlarni olgan nomzodlarga istalgan oliy ta'lim muassasasiga o'sha tavsiyanoma asosida, davlat byudjeti asosida qabul qilinish imkonini beradi. Bunda ahamiyat berish kerak bo'lgan yana bir jihat xalqaro olimpiadalarda ham agar faxrli o'rinlarni olinadigan bo'lsa, oliy harbiy ta'lim muassasasining rahbariyatining tavsiyasiga asosan ular ham oliy harbiy ta'lim muassasasiga yoki respublikaning boshqa oliy ta'lim muassasalariga davlat granti asosida o'qishga qabul qilinishi mumkin. Test sinovlarini tashkil etish va o'tkazishda ham harbiy ta'lim muassasalariga qabul qilish tartibi bormi? Oliy harbiy ta'lim muassasalariga test sinovlarini o'tkazish respublikaning boshqa oliy ta'lim muassasalaridagi kabi tartibda davlat test markazlari tomonidan o'tkaziladi va o'sha boshqa oliy harbiy ta'lim muassasalariga test o'tkazish boshqa oliy ta'lim muassasalariga test o'tkazish bilan bir xil vaqtda, ya'ni iyul-avgust oylarida bo'lib o'tadi hujjat topshirish va imtihonlar. Bunda test sinovlarini topshirish, test sinovlari tashkil etilayotgan yildan oldingi yilda bitirgan nomzodlar bazaviy hisoblash miqdorini yarim barobar miqdorda to'lov amalga oshiriladi. Birinchi marta hujjat topshirayotgan nomzodlar uchun bunday to'lov undirilmaydi. Test jarayonlari Davlat test markazi tomonidan amalga oshiriladi hamda testlar yakunlangan kunning ertasi kuni tekshirilgan holda oliy harbiy ta'lim muassasalariga javoblari bilan taqdim etiladi va oliy harbiy ta'lim muassasalari ushbu test javoblarini olgan holda ular qabul qilingan kursantlar ro'yxatini e'lon qiladi. Demakki, odatiy tartibda o'tkazilishi belgilanyapti. Mana hozir bu kursantlarda o'qishga kirishi, ular tartibi xususida suhbatlashdikda sizga bermoqchi bo'layotgan navbatdagi savolim, kursantlar qanday hollarda o'qishdan chetlatilishi mumkin? Uni ham bir me'yorlari, aniq bir tartiblari belgilanganmi? Mazkur qaror bilan tasdiqlangan nizomda oliy harbiy ta'lim muassasalaridagi tahsil olayotgan kursantlarni o'qishdan chetlashtirish tartibi aniq belgilab berilgan. Kursantlar quyidagi holatlarda oliy harbiy ta'lim muassasasidan chetlashtirilishi mumkin. Bu demak, o'zining sog'ligini yomonlashganligi munosabati bilan,
albatta harbiy tibbiy komissiya xulosasi asosida bo'ladi bu. Belgilangan muddatlarda o'sha akademik qarzdorligini yopmagan talabalar, ya'ni o'sha tegishli fanlardan darlicha ball to'play olmagan va akademik qarzdorligi mavjud bo'lgan talabalarga nisbatan, keyingisi o'ziga bog'liq bo'lmagan holatlarda chetlashtirilishi mumkin. Bundan tashqari sudning qarori bilan yoki qanaqadir jinoyat sodir etilgan holatlarda sudning qarori, sudning qonuniy kuchga kirgan qarori bilan chetlashtirilishi mumkin yoki o'z xohishi bilan chetlashtirilishi mumkin. Bu tartibda mazkur tartiblar qanday amalga oshiriladi? Deylik, sog'ligini yomonlashganligi sababli chetlashtirilishi harbiy tibbiy komissiyaning albatta xulosasi bo'lishi shart. Ma'lumot o'rnini aytib o'tish kerak. Nomzodlar o'sha respublikaning boshqa oliy ta'lim muassasalaridan ham oliy harbiy ta'lim muassasasiga o'qishga qabul qilinishi mumkin. Bu masalan Jahon tillari universiteti yoki oliy harbiy tibbiyot universitetiga o'qishga kirmoqchi bo'lganlar, masalan tibbiyot yo'nalishi mavjud bo'lgan oliy ta'lim muassasalaridan o'qishlarni 4-kursdan yoki 5-kursdan hujjat topshirib kirishi mumkin. Agar mana shunday oliy ta'lim muassasalaridan o'qishga qabul qilingan nomzodlarning sog'lig'i yomonlashadigan bo'lsa, o'zlari tahsil olayotgan oliy ta'lim muassasasiga qaytariladi va ular bevosita ta'limni o'zlarining oliy ta'lim muassasalarida davom ettiradilar. Ko'chirmoqchi yoki qayta tiklamoqchi bo'lsa-chi? Mazkur nizomda bu tartib ham aniq belgilab berilgan. Agarda kursantlar o'qishlarini qayta tiklamoqchi yoki boshqa oliy ta'lim muassasasiga ko'chirmoqchi bo'lsalar, masalan, Mudofaa vazirligining tarkibida bo'lgan ikkita oliy harbiy ta'lim muassasasi bo'ladigan bo'lsa, ular o'zaro birinchi oliy ta'lim muassasasidan ikkinchi oliy harbiy ta'lim muassasasiga ko'chirish mumkin. Harbiy ta'lim muassasasidan boshqa umumiy tartibdagi respublikaning boshqa oliy ta'lim muassasalariga, masalan, Ichki ishlar akademiyasidan O'zbekiston Respublikasi Milliy universitetiga ko'chirish imkoniyati yo'q. Faqatgina harbiy ta'lim muassasasi bo'lishi kerak. Unda o'qishni qayta tiklash qanday tartibda amalga oshiriladi deydigan bo'lsak, o'qishni qayta tiklash, o'qishdan chetlashtirilgan talabalar o'z xohishi bilan chetlashtirilgan bo'lsa yoki sudning qarori bilan chetlashtirilgan bo'lsa, ularni o'qishni qayta tiklash imkoniyati mavjud emas, chunki ular sudning qarori yoki o'z xohishi bilan chetlashtirilgan hisoblanadi. O'qishni tiklash maqsadida bo'lgan nomzodlar oliy harbiy ta'lim muassasasidan chetlashtirilgandan so'ng 6 oydan kam bo'lgan muddatda yoki 3 yildan oshib ketmagan muddatda ariza berishlari mumkin. Ularni arizalari ko'rib chiqilib, oliy harbiy ta'lim muassasasiga tiklash yoki tiklashni rad etish to'g'risida qaror chiqarilishi mumkin. Rahmat Shahzod aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr, mulohazalaringiz uchun. Albatta, Vazirlar Mahkamasi tomonidan qabul qilingan ushbu qaror ertangi kun egalari bo'lgan yoshlarimizning kelajagi uchun muhim poydevor vazifasini o'tab beradi. Aziz tomoshabinlar, biz shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.